Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ala Resulillah ve ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve barakatuh. Bizde bazı muhim meseleler yüzesinden önce teşvişli hadiseler bulupturgan bir cereyollarda Andijon'daki Muhammed Eyyub namı bilen maruf bulgen bir biraderimizni ovozli maxfiy yozilgan suhbati tarqab qolib bizga yetib kelgan paytida biroz ko'nglimiz og'ridi. O'sha suhbatda bizga nisbatan biroz haqqimizga tajovuz qilingani to'g'risida o'zlariga murojaat qilganimizda boshida biroz tushunmovchilik bo'ldi o'rtamizda. Shu narsalar to'g'rimasligini bu ovoz tarqasa hammamizga yaxshi bo'lmasligini musulmonlar o'rtasida shundoq ham ixtilof bo'lib turgan paytda bunga o'xshagan narsalarga kelishuv asosida nuqta qo'yib qo'yish kerakligini boshida aytgan edik. Biroz boshida tushunmovchilik bo'ldi. U Muhammad Ayyub domlamiz izoh qilib to'g'ri ma'noga yuvishga harakat qildilar. Lekin aslida u to'g'ri emasligini hammamiz bilib turgan edik. Keyin kechqurun bu masala bo'yicha Hasanxon domlamiz Alloh umrini uzoq qilsin. Keyin Muhammad Ayyub domlani Alloh taolo o'zi muvaffaq qilsin. Bir zum suhbatga birlashtirdilar Hasanxon domla. Keyin o'sha masala bo'yicha gaplashdik. Boshida biroz gapimiz qaynoroq tortishuvlar asosida bo'ldi. Lekin oxiriga kelganda Muhammad Ayyub domla haqiqiy ma'noda bu masalada xato qilganliklarini tan oldilar. U qilingan ish noto'g'ri bo'lganligini tan oldilar va qayta-qayta kechagi suhbatda alohida uzr bizdan ham so'radilar va jamoaga chiqib uzr aytib qo'yishlarini alohida ta'kidladilar. Bu masalani shu bilan ikkita musulmon o'rtasidagi isloh ma'nosida musulmonlar bir-biri bilan bunaqa bir-birini orqasidan bunaqa ish qilmasligi, undan tashqari agar islohga kelinsa arazlab yurmasligi masalasida kelishib olindi va Alloh ajrini bersin. Muhammad Ayyub domla chiqib kechani o'zida yo uzrini so'radi. Umumiy ma'noda masalaga tafsilotiga kirishga hech kim haqqi huquq qolgani yo'q. Tafsilotlar to'g'risida bizdagi o'zimizdagi bizga yetib kelgan ovozli xabarlarni o'chirdik va o'zim admin guruhimdagi bolalardan ham hozir alohida iltimos qilaman, o'zimizning guruhdagi bolalarga ham aytaman, bizning qo'limizda bo'lgan Muhammad Ayyub domla haqidagi aytgan YouTube'dagi gaplarimizni hammasini o'chirib qo'yishlikni taklif tavsiya qilaman, talab qilaman o'zimizning bolalarimizdan ham va boshqalarga ham shuni murojaat qilaman. Bu masalani ko'tarib yurmanglar. Endi o'rni kelganda menga qilingan o'sha avvalam bunga o'xshagan hodisalarni ham ko'p boshimizdan o'tkazyapmiz-da. Menga qilingan orqavorotdan, qilingan ishdan asabim biroz buzildi. Xafa bo'ldim va jonli muloqotda keskin ba'zi gaplarni gapirib yubordim. Muhammad Ayyub domla haqida uni shaxsiga nisbatan biroz qo'polroq gaplarni gapirib oldim. O'sha gaplarim uchun alohida jamoatni oldida men ham uzr so'rayman. Muhammad Ayyub domladan alohida uzr so'rayman. Shaxsiy qo'pol gaplarim uchun meni ma'zur ko'radilar. Ularni uzrlarini, ya'ni qabul qildim. Albatta qandaydir shaxsiy zarar ko'rganimiz yo'q, uni haqqini talab qiladigan narsa yo'q. Bizga qilingan ishlar o'z o'rnida qolib ketdi. O'sha sobiq deputat keyinchalik ma'lum bo'ldi bu ishlarga ahil emasligi va Muhammad Ayyub domla inshaalloh to'g'ri xulosa chiqardilar. Biz birodarlik rishtalarini hech qachon uzmaymiz. Salomaligimizni davom ettiramiz. Shaxsiy qo'pol munosabatim, ya'ni menga qilingan
munosabatga javob o'laroq shaxsiy qo'pol munosabatimga alohida yana qaytadan uzr so'rab qo'yaman. Lekin bu masalani boshqa odamlar ko'tarishi, yana nima bo'lganida, asli qanday bo'lganda surishtirishga urinmagani yaxshi. İkita musulmonni islohi bo'ldi, biz islohga keldik, kelishdik. Hasan Xondomlardan Alloh rozi bo'lsin. Undan tashqari bu o'zimizni ustozlarimizdan Muhammad Ayub domla Alloh rozi bo'lsin bulardan. Yana ko'pchilik bu masalada islohni hissasini qo'shishdi. Mubashshir domla alohida bu masalada meni ancha nasihat qildilar. Va bu nasihatlarni qabul qilaroq masalani shu joyda yopishlikka qaror qildik. Men link ko'rsatib qo'ydim. Muhammad Ayub domla Andijondagi domla so'ragan uzrlarni albatta qabul qildim va o'zim ham o'zimdan o'tgan qo'pol narsalar uchun domladan alohida uzr so'rayman. Alloh taolo oramizning islohotini abadiy qilsin. Dunyodan bu masalalarni oxiratga ko'tarib borishlikni ya'ni og'irligini nasib qilmasin. Dunyoni o'zida o'zaro rozilik bilan masalani yechimiga erishishlikni nasib qilsin. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته